Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana Goldman News kanali. Men hozir sizlarga Dogecoin kошелек ochishni o'rgataman. Demak, boshladik. Xo'sh, mana shu Dogecoin kошелек saytiga kirganmiz hozir. Saytning silkasi video ostida qoladi. dogecoin.info degan sayt. O'sha silkasini video ostida albatta qoldiraman. Bu yerdan hozir biz o'zimizga Dogecoin kошелек ochamiz. Xo'sh, bu yerda wallet degan tugmasini bosamiz. Men kошелек ochib bo'lganman. Endi hozir qanday ochishni o'rgataman. Hozir ochdim bu saytda kошелек. Avval Yobit degan saytda Dogecoin kошелек bor edi. Endi bu sayt ham qulayroq ekan, shu saytda Dogecoin kошелек ochdim. Xo'sh, mana shunaqa joyga kirib qoladi. Kirdiki Create Wallet tugmasini bosasiz va bu yerda o'zingizning unaqangiz, emailingiz, bu yerda emailingizni kodi, bu yerda ham kodini повторить qilib Create Wallet tugmasini bosasiz bo'ldi. Uji akkauntingiz tayyor bo'ladi, akkauntingizga kirib ketadi. Juda oddiy akkaunt ochish, вообще oddiy bu yerda. Shunday emailni yozasiz, bu yerda kod yozasiz, bu yerda повторить kodni yozib bo'ldi. Kirib ketasiz o'zingizning Dogecoin sayti unaqangizda. Keyin agar noxosmas endi chiqib ketasiz, chiqib ketdingizdan keyin yana ne walletni bosmaysiz. Login degan joyni bosib, bu yerdan saqlanib qilgan bo'ladi. Login degan joyni bosib, o'zingizning kошелегingizga kirib ketasiz. Hozir men o'zimning kошелегimga kiryapti hozir. Mana kirdi. Bizda hozir 0 Dogecoin bor. Hozirgina ochdim bu kошелегni. Men avval yobit.net degan saytda ochgandim kошелек. U sayt ozgina noqulaychiliklar bor ekan. Bu sayt normalniy qotmar ekan. Xo'sh, bu sizning kошелегingiz bo'ladi. Mana bu sizning kошелегingizning adresi bo'ladi. Mana shuni hozir shunday qilib olib, shunday bosib kopirovat qilib olasiz, bo'ldi. Va hamma yerda shu kошелек qaysi Dogecoin saytmi, Dogecoin botmi, kошелегingni yoz desa, mana shu kошелегingizni yozasiz va shu yerga Dogecoin pullaringiz saqlanadi. Bo'ladi do'stlar, Dogecoin kошелек ochish shu. Agar Dogecoinni qanday qilib rublga aylantirmoqchi bo'lsangiz, menga murojaat qilasiz Telegramdan. Men sizning Dogecoin kriptovalutalaringizni sotib olaman. 10 Dogecoin 1 rubl 60 kopeyka. Xayr do'stlar, sizlar bilan Goldman News kanali bo'ldi. Aytgancha, agar meni topa olmasangiz, yobit.net degan saytga kirasiz. O'sha yerdan Dogecoinlaringizni rublga aylantirib olishingiz mumkin. Xayr do'stlar, sizlar bilan Goldman News kanali bo'ldi. Kanalimizga obuna tugmasini bosishni unutmang va yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Like ga ham dislike ga ham rahmat. Videoni baholang, ishtobi. Shu videoda yoki birorta savolingiz tug'ilgan bo'lsa, videosida kommentariya bor, albatta yozib qoldiring. Biz sizga albatta javob yozamiz. Xayr do'stlar. Kanalimizdan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr.